O'zbek davlat musiqali teatri 1939-yilda Respublika O'zbek musiqali komediya teatri nomi bilan tashkil etildi. Ushbu teatrga o'sha yillari viloyat teatrlarida faoliyat yuritayotgan ko'plab iqtidorli aktyorlar jalb etildi. 1940-yilda esa ushbu teatrga buyuk shoir Muqimiy nomini berish haqida qaror qabul qilindi. Berimin 1938 yildagi bosh reja tarix bo'yicha Toshkentki. Mana shu hudud Beshog'och darvozasi eski haligi o'rta asrdagi Beshog'och darvozasining yonida ta'mirlash, yo'llarni ta'mirlash oqibatida mana shu yerda yangi ko'cha paydo bo'ldi. Yangi ko'cha bu hozirgi Furqat ko'chasi. Shu Furqat ko'chasi ikkita ko'cha. Arpapoya ko'chasi, Almazar ko'chasi yonida o'tgan edi. Mana shu sababli shu yerda maydon paydo bo'ldi. Shu maydonni hududida mana shu yerda tomoshabinlar uchun tomosha binosi qurilish mo'ljal bo'ldi. 1938-39-yil loyihalar ishlangan edi, lekin bir sababli bo'lsin qolib ketgan edi. Urush paytida 40-yildan keyin 43-yillarda haligi nima dedi, urush 2-chi jahon urush paytida haligi nima dedi, g'alaba nimasi kelgani uchun haligi nafas kelgani uchun mana shu shaharni ko'ynini ko'tarish uchun hamda ma'rifiy ma'naviy narsalarni ko'tarish uchun mana shu yerga mana shu teatr qurilish nima amalga oshirilishi boshlangan. Teatr nima xususiyati bor? Birinchidan urush paytida qurilgan. Qurilgani uchun teatri ko'pgina konstruktiv muhandislik xususiyatlari juda og'ir kechgan. Sababi bitta. Teatrda mana shu paytda teatr uchun yog'och, temir, konstruktiv narsalar kam bo'lgan. Chunki shaharda ko'pgina sanoat korxonalari hammasi harbiylar uchun mahsulot chiqargan edi. Harbiylar uchun mahsulot chiqargani uchun mana shu binoni qanaqa bo'lsa ham qurib, lekin mahalliy usullar bilan qurish uchun harakat bo'lgan. Mana ko'rsangizlar ham bo'ladi, haqiqatan Muqimiy teatri mana shu ikkita ko'cha haligi nima deydi, Arpapoy ko'chasi bilan mana bu nima deydi, Almazar ko'chasi chorrahasidan nima chorrahasidan burchagida qurilgani uchun teatr birinchidan uncha balon bo'lmagan. Hamda uni poydevori ham chuqur bo'lmagan, ko'p qurish materiallari, ko'p materiallar ishlatmaslikka harakat bo'lgan. Shu sababdan teatr mana shu nima deydi, shu g'ishdan ishlangan bo'lsa ham, ammo lekin bitta talab bo'lganki, shu teatrga milliy an'anaviy nima deydi, ko'rinish berish. Ko'rinish berish undan oldin tanlovlar bo'lgan, tanlovlarda har xil g'oyalar bo'lgan, ammo lekin shu urush paytida ikkita arxitektor emas, muhandis loyihachilarni loyihasi bo'yicha ishlangan edi. Bu Tixinov degan hamda Xazanov degan arxitektor muhandislar mana shu ustida ishlashni boshlashgan. İlk spektaklni sahnalashtirish uchun taklif qilingan Hamza nomidagi akademik drama teatrining rejissyori Mirshohid Muroqilov tomonidan Muqimiy nomidagi musiqali drama va komediya teatrida tayyorlangan Hamza Hakimzoda Niyoziyning Maysaraning ishi musiqali komediyasi premyerasi bilan 1940-yil 30-noyabrda teatr o'z bag'riga birinchi bor tomoshabinlarni chorladi. O'sha paytda dramatik teatrlar sanoqli bo'lib, viloyatlarning ko'pchiligida davlat musiqali drama teatrlari mavjud edi. Endi uni men ishga kelganimizdan keyin mana shunaqa nima ustozlarimiz gapirib berishardi 40-yilda mana shunaqa o'zimiz g'ishtlar tashiganmiz deb gapirishardi. G'ishtlar tashiganmiz, mana bunaqa nasilkani nima deydi? Zambillarda turpolar tashiganmiz deb parag'at pamgilar nima ayamlar hammasi gapirib berishardi shular. Bunda tarixini qaraydigan bo'lsak, teatr hech narsa bilan ajralmaydi. Hamma teatrlarga o'xshagan teatr. Birinchidan tomoshalar bilan o'tiradigan 800 ta o'ringa mo'ljallangan zali keyinchalik qisqartirilgan,
hamda vestibül, foyesi, inekigin nima kuluarlari tomoshabinlar o'tiradigan joy edi. Mana shu jihatdan tarz bo'yicha ommaviy teatr deb desa bo'ladi. Lekin uni bir xususiyati bor. Teatr shu paytda bizani milliy muhandislik nima deydi, usullari bo'yicha qurilgan. Nima bilan bu birlandi? Birinchidan teatrda umuman yog'och umuman ishlatilmagan. Qoplash uchun derazalarning tepa qismlarimi bu. Derazalar uchun ravoqli ishlatilgan. Endi katta-katta haligi nima deydi, xonalarni tomosha bilan zalini bekitish uchun g'ish bilan qoplam ishlatilganki, chetlari nima bo'lgan, hali qovurg'a degan dedi. Har xil konstruktiv bir yechimlari topilgan edi, aylama shaklda, gumbaz shaklda. Tarafli oqimli tom ishlatilgan edi. I shuni ishlash uchun shu paytda O'zbekiston degan haligi nima deydi, konstruktiv yechimi bo'lganu, mana shu O'zbekiston degan konstruktiv yechimida muhandis yechimda qizuv taraf bo'lganki, mana shu yerda tomini bekitish uchun 20 metr bo'lgan bo'lsa, shablon ishlab chiqishgandi. Shablon deydi, haligi konstruktivdan fermaga o'xshagan narsadi. Mana shuni ustiga g'ish terib haligida ravoqli bir hali qovurg'ali bir konstruksiya qilib, mana shuni zalini bekitish chiqib chiqqan. Ko'pgina xonalar ham masalan, nima deydi, vestibuldagi ham, gumbozi ham qovurg'ali bo'lgan, chunki nima gumboz qotdi bo'lgan, haliga nima deydi, ribristi degan nima kupol deganda qovurg'ali gumboz bo'lgan. I hamda butun hamma haligi katta-katta bo'lgan joylarda mana shu yog'och ferma nimasiz mana shu qovurg'ali nima deydi ravoqli bir konstruktiv qoplama yechim o'ylab topilgan. Yilda oliygohga o'qishga kirganmiz. O'sha o'qish davrida domla bo'lib ishlar ekanlar, xalq artisti Razo Hamrayev o'sha qabul komissiyasida o'tirganlar. Ana o'shanda bizani kurs rahbarimiz bo'lib qabul qilganlar. Mani xalq artistlari Maryam Ixtiyorova, xalq artisti Baxtiyor Ixtiyorov, Husan Sharipov, Xursanoy Kazakova, Gulsara Yoqubova, Hakimjon Nasir, mana hammamiz bir kursda o'qiganmiz, hammamizni domla shu teatrga ishga olib kelganlar. Keyin mana shu Mahmudjon ekanlar shu qurilishdan boshlab ishlashgan ekan-da bular hammasi. Shu gapirib berishar edi. Keyin shuning uchun mana Mahmudjon ekanmi gapirishardi, biroq to'lasi xalq artistini olganlar 24 yoshda deb. Mahmudjon Qopurov, Farog'at Rahmatovani 24-25 yoshida xalq artisti bo'lishgan. Xizmat ko'rsatganini omasidan biratolasi xalq bo'lishgan ekan. Chunki bular uchun Shohadat Rahimovalar ishlashgan, ular uchun mana e'tibor bilan ayollar uchun bizani eshigi sinib ketgan ekan bir davrida. Shunaqa odamlar ko'p bo'lgan ekan-da, muxlislar ko'p bo'lgan. Teatr dastlabki yillari Toshkent viloyatining Yangiyo'l shahrida hamda poytaxtdagi sobiq Tashsovet binosida faoliyat yuritgan. So'ngra Toshkent shahrining Beshog'och mavzesida teatr binosini qurish ishlari loyihalashtirilgan. 1943-yilda teatr binosi qurib bitkazilgach, teatr ushbu mavzega ko'chib kelgan. Endi me'moriy jihatdan qaraydigan bo'lsak, teatrni bunda kirish
asosiy tarzini qaraydigan bo'lsa fasadda uncha hali murakkab bo'lmagan. Asosan peshtoq 3 ta ravoqli kiradigan joyi, chetida xuddi hujraga o'xshagan bir haligi nima deydi, kichkinagina taxmonchalar, haligi nimaga o'xshagan ravoqli, chetida tarafdan haligi nima deydi, ravoqli ko'p oynalar chiqib ketadigan derazalar. I mana shu. Yana bitta qiziq tarafi bor ediki, mana bu asosan sahnani tepa qismida ham mana shu konstruktiv jihatdan xuddi shu qoplash usulini ishlatgan. Yengil g'ishtdan ishlangan qoplama ishlab chiqilganda mana shu bilan shu teatrni konstruktiv yechimi ajralib turadi. Bunaqa konstruktiv yechim boshqa binolarda Toshkentda nimada tomosha teatrlarga umuman ishlatilmagan. Faqat sanoatiy korxonalarga, savdolarga ishlatilgan, lekin shu teatr shu xususiyati bilan ajralib turiladi. Muqimiy teatr binosi qadimiy va zamonaviy me'morchilik uslublarini o'zaro uyg'unlashtirish asosida barpo etilgan. Teatr binosi 2-chi jahon urushi davrida 1943-yili qurilgan. Teatr binosini qurishda me'morlar binoni sharqona uslubda, peshtoq, uch ravoqli va ganchli bezaklardan unumli foydalangan holda loyihasini chizganlar. O'ymakor eshiklar, teatr binosining sokol qismidagi marmar plitalar unga o'zgacha chiroy va fayz baxsh etadi. Binoni bezashda ko'plab naqqosh va ganchkor ustalar ishtirok etganlar. Usta Mo'min tomosha zali devoriga uzum va uning barglari tasvirini ganchga o'yib ishlagan. Foyasida esa gullayotgan o'rik daraxti tasvirlangan. Mustaqillik yillarida teatr ilk bor rekonstruksiya qilindi. Xoliq Nazarov degan usta bor edi. Ishonxon degan, Xoliq Nazarov degan usta ishlagan, hamda yana bittasi Ergash Yusufov degan g'ish terish ustalari asosan shu yerda ishlagan. Endi yana bitta narsasini aytish kerakki, bu teatr yana bir xususiyati shundaki, tepa qismi o'zimizning milliy anana dedi, nima dedi ishlatilgan tepa qismlarda sharapalar ko'p ishlatilganda sharapalarda ham nima bo'lgan? Muharnaslar ishlatilgan. Umumiy butun o'zimizning ananaviy yechimlar hammasi mana shu yerda o'zini nimasini, nima ifodasini topgan. Mam teatrimiz qurilguncha tash sovetda, lekin bizning eshitganimiz Yangi yo'lda ham muqimiy teatr bo'lgan deb. O'tda Abdullajon Oxunovlar ham ishlashgan ekan. Ana shularni ham biz eshitganmiz. Keyin endi bu yerda ko'p Hamza teatrida o'tib ketgan aktyorlarimiz ham ko'plari muqimiyda ishlashgan ekan ular ham. Mana Maryam Yoqubovalarni ishlagan deyishardi. Ko'plar ishlab ketishgan ekan deb aytdi. İlk spektaklini sahnalashtirish uchun taklif qilingan Hamza nomidagi akademik drama teatrining rejissyori Mirshohid Muroqilov tomonidan Muqimiy nomidagi musiqali drama va komediya teatrida tayyorlangan Hamza Hakimzoda Niyoziyning Maysaraning ishi musiqali komediyasi premyerasi bilan 1940-yilning 30-noyabrida teatr o'z bag'riga birinchi bor tomoshabinlarni chorladi. Maysara rolini Hamza teatrida faoliyat ko'rsatayotgan O'zbekiston xalq artistlari Maryam Yoqubova hamda Mariya Kuznetsovalar ijro etgan edilar. O'sha paytda dramatik teatrlar sanoqli bo'lib, viloyatlarning deyarli barchasida musiqali drama teatrlari mavjud edi. Shuning uchun ham 1941-yilda yangi ochilgan teatrga Andijon viloyati musiqali drama va komediya teatrida qizg'in faoliyat yuritayotgan O'zbekiston xalq artisti, taniqli kompozitor To'xtasin Jalilov badiiy rahbar etib tayinlandi. Teatrning 1950-70-yillardagi faoliyati xalq artisti, kino va teatr aktyori, rejissyor Razoq Hamroyev ijodi bilan bog'liq holda kechadi. Teatr o'sha davrning yosh iste'dodlari hisobiga mustahkamlanadi. Dramaturglar Komil Yashin, Turob To'la, Hamid G'ulom, Omon Matjon, Mashrab Boboyev, Haydar Muhammad, kompozitorlardan Manas Nebiyev, Sayfi Jalil, Mustafa Bafoyev va boshqalar yangi asarlar yaratish bo'yicha ish olib bordilar. Mashhur ijodkorlar Lutfxonim Sarimsoqova, Mahmudjon G'ofurov, Soyib Xo'jayev,
Tursunay Jafarova, Fayzulla Ahmedov, Farog'at Rahmatova, Surat Polatovlar teatr shuhratini oshirishga o'zlarining beqiyos hissalarini qo'shishgan. Katta-katta artistlarimiz gapirib berishardi, qanaqa qilib qurilish bo'lgan, g'ishla tashirdik deyishardi, shu bir-biridan nonni yeyish uchun shu yerda ishlardik degan gaplarni ham eshitganmiz biz. Qimmatchilik payt bo'lgan ekan-da, o'sha paytlarda. Zambillarda turpoqlar tashirdik, g'ishlarni tashirdik. Shuning uchun haqiqatda ko'plar tepasi yozilmaganga masjidmi deb keladi. Ko'plar bilmaydi endi hozirgi yoshlar. O'sha 40-davrda ishga kelishib, shu teatr ochilishda ishlaganlarimni ham Lutfxon ayamini ham ko'p rollarni o'ynaganmiz birga. Onamni o'ynardilar, xolamni o'ynardilar, Nurxonda, Farhod Shirinda. Farg'ona tongatguncha-da, Roshan Zulxumorlarda, mana bularda Lutfxon ayamidan birga o'ynashga menga nasib qilgan. Keyin Anvar Yusupov mana ular otamizni o'ynardilar, Ropa kalamni, lekin geroylarni o'ynash Mahmudjon G'opurovni ham o'ynaganman, Nurxonlarda, Paranda sirlarida, Surat Polatovni ham o'ynaganmiz. Misol uchun ular oldindan ishlaganmiz, Suratikka rahmatli institutni bitirib, nima qarshida bir 4 yil ishlashgandan keyin shu yerga ishga jalb qilinib, 56-yildan keyin ular ham ish boshlab, shu yerda umrlarini oxirigacha ular ham mana ko'p san'atkorlarimiz bir joyda ishlashib, shu yerda umrlari o'tgan. Shular bilan ham rol ijro etish menga nasib qilgan. Agar O'zbek davlat akademik drama teatrida Said Ahmadning Kelinlar qo'zg'aloni sahna asari 1500 marotaba namoyish etilgan bo'lsa, Muqimiy teatrida Hamid G'ulom hamda Manas Leviyevning Toshpolta oshiq musiqali komediyasi 1700 marotaba qo'yilgan. Mana hozirgi paytda ko'p yoshlarimiz oliygohni bitirib kelishdi. To'g'ri, endi nima deydi, bizada qozonda bo'lsa cho'michga chiqadi degan gap bor. Lekin ovozlari yo'q emas, bor, xudoga shukr. Yo'li noto'g'ri qo'yilgan. Yo'nalishni bilishmaydi. Yo'q, endi biza hozir mana bosh rejissyorimiz Dostonbek Haqberdiyev kelganlar hozir shu yoshlarga dars berishi uyushtirildi. Tepada yo'l yorug'imizni o'zimiz qando bizga ustozlarimiz ko'rsatishgan bo'lsa, biz ham shularga shu yo'lni ko'rsatib, yo'l yorug'iga solib yuribmiz.